Bemorimiz 17 yosh. Bemorimiz shikoyatlarida burundan yaxshi nafas ololmaslikka, tez-tez shamollashga va og'izni ochib uxlashga shikoyat qilib kelgan. Bemorimizni tekshirib ko'rganimizda burun to'sig'i qiyshiqligi va chig'anoqlar gipertrofiya, ya'ni kattalashganligini tekshirib ko'rdik. Bemorimizda hozir bir vaqtning o'zida septoplastika va turbinoplastika operatsiyasini bajaramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Aziz kuzatuvchilar, bemorimizni operatsion stolga oldik. Ko'rishingiz mumkin, bemorimizda chig'anoqlar gipertrofiya shishib qolgan, kattalashib ketgan. Bemorimizni hozir septoplastika operatsiyasini qildik. Endi turbinoplastika qilib chig'anoqlarni ichidagi kichkina suyakchasini olib, chig'anoqlarni kichraytiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bemorimiz hozir turbinoplastika operatsiyasini bajaryapmiz. Chig'anoqning tagida kichkina chig'anoq ko'tarib turgan suyakchalarni olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Kichkina suyakchalar. Bemorimizni Xudo xolasa burundan zo'r nafas olishini tiklaymiz. Operatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Bemorimizni burun to'sig'ini to'g'irlab, chig'anoqlarni yangicha zamonaviy usulda turbinoplastika qilib kichraytirib qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin, mana chig'anoqlari, chig'anoq ichidagi kichkina suyakchalarni olganmiz. Xudo xolasa bemorimiz burundan zo'r nafas oladi.